Assalomu alaykum. Mening adım Komilov Husniddin. Men ism yo'nalishi bo'yicha data o'quv markazida ta'lim olaman. ism kursini tanlagan sababim men internetda ko'rganman-dan shu yo'nalishi bo'yicha shuni olib boryotganlarimiz. Keyin shuna qiziqqanman ism yo'nalishi bo'yicha internetda savdo sotiq bo'yicha qiziqqanman. Shuning uchun tanlaganman-dan yo'nalish. O'qituvchimizga kelsak, o'qituvchimiz zo'r o'tiribdi. Jamoa bilan birgalikda ishlab o'zi har kim o'zini fikrini bildirib bir-birimizga bilmaganlarimizni o'rgatib turibmiz. O'quv markaz zo'r, atmosferasi gap yo'q. Bir odam girsa o'zi ko'ngli ko'tariladi-da, o'quv markaziga girgandan o'zi odam o'zi o'zini ishonch paydo bo'ladi-da. Bu shunda o'quv markaziga kirgan odamda. Undan boshqa o'zi avval voleybol sportiga qiziqqanman, hozir ham qiziqaman, har vaqtdan o'ynab turaman shu voleybol sportini. Bo'sh vaqtlarimda Photoshop bilan shug'ullanaman. Shu o'zimdan bir idealar yaratib, bir rasm, reklamalar düzgek bo'lib kelaman. Shunda esa men o'zim sohama taalluqli sohadan dizaynchilik, shundan o'zim bir idealar yaratishni o'zim natijalanaman. Hozir senda bir loyihani oldik, avtomaktab yo'nalishi. Avtomaktab endi profillar taqlanib turibdi, endi xudo xolasa bemasdan zo'r yuritishga niyat bor. Hozircha internetda Instagram, Facebookning profil ochishini o'rgandik, targetni setib ochishni o'rgandik-da. Misol uchun auditoriya tanlash o'rgandik. Auditoriya qaysi auditoriya bo'ladi? Misol uchun avtomaktabga ko'pincha erkaklar. Erkaklar, shuning uchun erkaklar kelib shu targetga yo'nalmak o'rgandik-da. Kelajakdagi oliy maqsadim shu ism sohasini bir zo'ratib o'rganib turib, shu Xorazm viloyatida katta bir jamoa bo'lib ishlash, bir zidaniyani sotib olib, shuda katta bir jamoa bo'lib, ismimni asmoqchiman. Odamlarga maslahat beradim. Nechik vaziyatda bo'lsam, o'qish kerak-da. Har qanday ishda bo'lsam, baribir o'qib, o'zing sohang bo'lsa, shuni yetak mutaxassisi bo'lib chiqqan yaxshi. Nov soha bo'lsam, mutaxassis bo'lmasmi, ishlar aralashmagan yaxshi-da. Masalan, shu loyihasi, ism bo'lsin, boshqasi bo'lsin, bu ishga qo'shilmagan yaxshi.